20 oktyabr 2025 yilda Sevimli Tuda soat 21:25 daqiqada Rangsiz gullar serialining 55-qismi efirga uzatiladi. Bu epizod tomoshabinlarni yana bir bor hissiyotlar olamiga olib kiradi. Har bir lahza qahramonlarning ichki kechinmalari bilan to'la. Rangsiz gullar yurakda iz qoldiradigan, tomoshabinni o'ylantiradigan va eng oddiy voqealarning ham o'ziga xos ma'noga ega bo'lishi mumkinligini eslatadigan hikoya. Seriya qahramonlar munosabatlarining yangi qirralarini ochib beradi, do'stlik va sadoqat kuchini namoyish etadi va hayotning rang-barangligini ko'rsatadi. Men ayniqsa ijodkorlarning detallarga e'tiborini, qahramonlarning samimiy hissiyotlarini va tomoshabinni oxirigacha qiziqtira olish qobiliyatini qadrlayman. Bu epizod Rangsiz gullar seriali tomoshabinlar qalbini qanday zabt etganini yana bir bor tasdiqlaydi. Aktrisalar va aktyorlarning mohirona ijrosi, qahramonlarning ichki dunyosini aniq ifodalashi har bir sahnani esda qolarli qiladi. Vaqt o'tishi bilan ham serialning syujeti dolzarb va chuqur bo'lib qoladi. Har bir tomoshabinga o'z dunyosini ko'rish imkonini beradi. Ushbu seriya sevimli personajlarning yangi ochilishlarini kutayotgan muxlislar uchun haqiqiy sovg'a bo'ladi.